kreditdan 1 yilga qarz olishgan ekan, uni 2 oy to'langan, shundan keyin 10 oy qolyapti. Mana 1-2 oy to'langan. To'lov nima ekan? Zinapoy ekan, standart emas ekan. Shoras. Akalar, 4 million 255 ming so'mdan boshlanyapti, hurmatli obunachilar, oxiri 3 million 38 ming so'mga qadar oxirgi oy tugab ketyapti. Uzib olishga 1000 pul borga beraman deyapsizmi? Akalar, qarzni to'lab olishga mana akalar Fortuna bankdan akalar qarzi bor ekan mashinamizni bozorda. Realni oluvchi qancha qildi bermaganingiz? Bermaganim aka 2,5 ming. 2500 ga bermadingiz realni oluvchiga. Ustiga ichib yurganiga berasiz. Akalar 2500 dollarga berishmayapti, ozgina qo'shganiga beramiz deyapti. Akalar, menimcha bozorda eng arzon Matiz meni videomda akalar, faqat vahima qolmaysizlar, aynan meni videomda eng arzon Matiz mashhur bo'lyapti. Ahlovosi. Bu nasiyasi ham bor. Hozir naqdini ham so'raymiz unda. Gap yo'q. Bank tanlashtirmasan, bitta ochib bering boyaki orqasi buni. Akalar, xolasin pulozlarga nasiyasiga ham gaplashib beramiz deyishyapti. Naqd pulga arzonroq ham qilib berishar ekan. Birga buni aka, garantiya beringlar xudo xolasa mashinaga. Necha pul deyapsiz? 3700 dollar beramiz. 3700 kamini qilib berasiz. Akalar, 3700 dollar kamini qilib berishyapti. Qancha qildi realni oluvchi bermaganingiz? 33 berishdi. 3200. 3300 ga sotishmayapti. Variant bank. Kelishamiz. Kelishamiz. Gap akalar. Qancha pul borga berasiz? 1500 pul bor. 1 yilgacha. Akalar, 1000 puli borga hurmatli obunachilar. Do'stlar, sizlarga Adinxbet bukmerker kompaniyasi ilovasi orqali sport o'yinlaridan yaxshigina pul yutuqlarini yutib olishingizni tavsiya etib o'taman. Buning uchun pastda keltirilgan ilovamizda, ya'ni videomizda kommentariyasida hamda opisaniyada keltirilgan, biriktirib qo'yilgan o'zimizni kommentariyasida zakrepit qilib qo'yilgan silk orqali Adinxbet prilojeniyasiga o'ting hamda promokodni Aliuz Brix promokodini akalar kiritib, birinchi pozitingizdan 10 million so'm yutuq qo'lga kiriting. Sizlar bilan Aliuz kanali promokod Aliuz 1X. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdali italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jensin mahsuloti, Samyunvan va Red jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarim juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fatzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, jigarlar charchaganlarim, bardam baquvvat. Xo'p, hurmatli akaxonlar, sizlar bilan bugungi kunda Muhammad Ali, Aliuz kanali admin akalar. Xudo xolasa akalar, sizlar bilan Andijon mashina bozoridamiz akalar. Doim aytaman, Maqtiman eng katta bozor, eng arzon bozor, vibr ko'p bo'lgan bozor. Keyin ko'p sotuvchi akalarimiz uka nasiyaga olib ketishaversin. Cho'ntagida 1000 bo'lsin, 500 bo'lsin, 600 bo'lsin, 700 bo'lsin. Olsin 2-3 oyda qolgan qismini uzib olsin degan akalar to'planib qolgan akalar mashina bozori Andijon mashina bozori akalar hisoblanadi. Xo'p akalar, qani bugun ko'rsataman sizlarga Matiz'ni MX'dan akalar 5 ta ko'rsataman. Prostoy, Pollux, Lux hammasi akalar yetib olgan namoyish etib qo'yaman. Xo'p, qani akalar, vaziyatni ko'rgani kelganman, iloji boricha sizlarga o'sha gap akalar videoda boshda aytamanu. Dehqonlardan xalqni cho'ntagiga ko'taradigan summadagi bo'lgan mashinalarni akalar so'mga qilib beraman. Ya'ni arzon-arzonlari dehqon olib minib, bir akalar bir kam ko'sini qiladigan mashinalarni zo'r qilib so'mkasini qilib beraman. Xo'p akalar, qani boshlayveraman videoda. Endi bittar so'rib qolaman sizlardan. Videoni boshlashdan oldin hurmatli obunachilar, ukinglar kichkinagina mehnatchasini qadrlab qo'ygan holatda hurmatli obunachilar like bosib qo'yinglar akalar. Like bosib qo'y, shunchaki tekin akalar. Kanalga obuna bo'linglar. 160 ming ta obunachi bo'lishimiz akalar, bor yo'g'i 8 ming ta, 9 ming ta obunachi yetishmayapti. Shuncha sizlarda so'rab qolgan narsalar akalar, bitta maksimal tarzda ukinglar poddesha qilib kanalga obuna qo'yinglar. Biz akalar 160 ming ta bo'laylik. Hozir olamiz akalar, 160 ming ta bo'laylik akalar. Xudo xolasa 160 ming tadan akalar oldimizga bitta maqsad qo'yamiz, 200 ming ta obunachi qilish. Akalar, boshlab yubordim. Ukinglardan zo'r qilib mehnat, sizlardan zo'r qilib akalar poddeshga. Andijon mashina bozorida vaziyatni ko'ramiz. Ketdik. Xo'p, akaxonlarim, boshlanishi sizlarga oppoq svetda bozor suyadigan svet akalar 2012-yil ishlab chiqarilgan Matiz MX dan namoyish etib qo'yyapman akalar. Bu menimcha Pollux bo'lsa kerak-a? Pollux. Bez konditsionermi yo bormi konditsioner? Konditsioner yo'q. Demak, Pollux ekan unda. Akalar, bez konditsioner 2012. Ana motor yog' yemaydimi amaki bu? Motor yog' yemaydimi? Yo'q, zo'r motor. Javob, ha? Bitta baloni yangi. Akalar, motor yog' yemaydi. Gazsorotga qo'yishgan. Ma'lumotlari holati yaxshi holatda ekan. Mana akalar, yangi, to'rttasi bir xil. Kelasi kasb olmayman buni. Siz
Kiraskan ochizdi deb pastda. Qaysi birida? Mondam. Ha, mana shu yerda. Akalar, mana shu yerda pastda mashinamiz. Aylantirmayin-da? Yo'q. Mana shu yerda xolos. Mana shu yerda xolos. Ha, betida. Akalar, betida mashinamiz chizig'im pastda kiraskasi bor ekan. Shaharni mashinasimidi bu? Andijon shahrining mashinasi bo'ladi. O'zimiz nomimizda. Dehqonchilik. Gap yo'q. Mana akalar, gap sportlar sizlarga boshlanishiga. O'zlari nomlarda endi yosh kattaroq amakilar mashinasini yuk qilib qo'yibman dehqonchilik ekan. Poliklari bor, nolim qilinmagan, sinam sixollari yo'q. Probegi 212 000 bu amaki? 112 000, gaz balon 16. 2016 qo'yilgan ekan gaz baloni, probegi 212 000 yurgani bor. Shunkasi ham bor ekan buni. Agar ishchilarga shunka qilib qo'yishgan ekan. Tayyorlovkasi bor. Ana salonlari akkurat endi yiliga tashakida 2012. Ha, yaxshi holatda salonlari ham. Orqani bitta ochib qo'ying endi amaki. Hop, orqa tomondan ko'rinishlari. Nechtali bu? 65. 65 talik temir metan gaz balon. Pollar ancha shunga qilingan, yaxshi holatda. Hadavoy korobka motorga javobmi? Ikkita kiyim o't kolonka ham qo'yib qo'yibsizlar-da bunga? Shunday minoradigan bo'lsa. Oladi minadi, kami yo'q. Ha, oladi minadi 63. Yaxshi, nechmi deyapsiz endi amaki buni? 4200 deyapti. Akalar, narxiga kelsak, mashina narxini bozorga, hurmatli obunachilar 4200 zo'r qo'yishibdi. Kamini qilib berasizlar? Realni oluvchi bo'ldimi, nimaga qo'lni qisgan? Rostman oluvchi. Bo'ldi, bo'ldi. 3650 berdi, bermadi. 3650 sotmanglar, akalar. 3650 ga bozor qildi, amakilarimiz sotmabdi. Qo'shganiga berib yuborishadi. Nasigami deb qo'y, plozlarga. Plozlarga, nasiga. 2000 ga bank chiqaradi. Bank qilib berasiz. Ha, 2000 bo'ladi. Yordam berasizlarmi o'zlash qilib? O'zimiz qilib beramiz. Akalar o'zlar yordam berishadi. 2000 dollar pul borga bank orqali nasiyaga savdo. Nomerni aytib qo'ying endi. 99lik 631 0119. 0119 ha? Telefon qildinglar, gap yo'q. Nechchi? Qaysi biri? Tip qizili. Ali yuz aka. Akalar, xib qiz 2009 bu. Akalar 2009-yil ishlab chiqarilgan ekan navbatdagi mashinamiz. Ana sizlarga qip qizil rangda. Qayerda mashinasi aka bunisi? Shahardagi. Andijon shahardagi bu yerda. Motorga javobmi? Motorlar qo'yilgan. Garantiya ham? Dehqonchilik mashina. Gap, siz ko'rmaganman oldin bozorda. Akalar, ana sizlarga toza dehqonda motorini qilib qo'yishdi. Akamiz akalar mashina bozori oldin ko'rmaganman. Mashina dehqonchilik, yana choy, poy, non, hamma yo'q bilan kelibdi bozorga. Shahar kelibsizlar? Ana salomlar. G'irt prostoysizmi bu? Akalar, g'irt prostoysi bo'lyapti. Radnoy sveti mi endi bu qizil? O'ziniki, Savatskiy. Zavodskiy kelar radnoy sveti. Probegi qancha buni? 334 ming. Ana salonlar akalar. Ana qilib patrullarga ko'zlar yaxshilab qo'yishgan, poliklari bor, sinamizni, chexollari ham anaqa massajga tashib qo'yishibdi. Yaxshi. Korobka hadavoychi. Yaxshi. Shunkasi bor ekan eshiklarini. Ana shahar mashinasi bu. Kiraskan chaga bunda? Kiraskan kapot bilan kirilgan. Kapot kirilgan. Ko'p emasmi? Yo'q. Kiraskan kapot kirilgan bor ekan. Metan gaz balonlari, pollari yaxshi, yiliga nisbatan holati yaxshi ekan. 65 talik bu? 65 talik temir metan. Endi akalar, kiraskasini ko'rsatib qo'ydigan akalarga kapotda kim o'ta tomondan? Kapotda bu tomonga kirilgan mashinamizning kiraskasi bor ekan. Balonlari holati o'rtacha holatda. Akalar, bu balonlar hali yuradi. G'am yemasanglar ham bo'ladi bundan. Xo'p, nechmi deyapsiz narxini? Buni 33 ga berib yuboramiz. Agar bankini o'zi to'lab olsa 1000 dollar. Tayyor bankda qarzi ham bor. Gap yo'q. Aka, hozir o'sha gap, tayyor bankda qarzi bor, mashina chiqib qoldi. Buni suyumga qilib bizga kiras. Bankda qancha qarzi bor aka? Grafika bormi? Bor. Bitta ko'rsatinglar. Tayyor grafikalarni hozir olib ko'rsatamiz sizlar uchun. 1000 dan kammi ham to'lab olishga? Yo'q. Bo'lishimi? Yaxshi gaplashsa, akam ukam qilsa, kamini ham qilib bersangiz kerak, yaxshi odamga o'xshayapsiz. Qaysi bank aka bu? Fortuna. Akalar, Fortuna bankdan 1 yilga qarz olishgan ekan. Undan 2 oy to'langan, shundan keyin 10 oy qolyapti. Mana. 1-2 oy to'langan-a? To'lov nima ekan-a? Zinapoy ekan-a, standart emas ekan. Sho'ras. Akalar, 4 million 255 ming so'mdan boshlanyapti, hurmatli obunachilar, oxiri 3 million 38 ming so'mga qadar oxirgi oy tugab ketyapti. Uzib olishga 1000 pul borga beraman deyapsizmi? Akalar, qarzni to'lab olishga, mana akalar, Fortuna bankdagi qarzi bor ekan mashinamizni, qarzni to'lab olishga hurmatli obunachilar, 1000 dollarga savdosini qilamiz deyishyapti. Xo'p, endi anochi naqd. Qanchaga beraman deb bo'lishimni? 33. 3300 ga. Akalar, yoki naqd pulga 3300 dollarga sizlarga savdosini qo'yamiz deyishyapti. Bosaverasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. 769. 769. 96 94. 96 94, ha? Charchaysiz, savdosi bo'lsin. Bu nechi ish? Ha, nechi yil?
2009. Qayerdan kelgan mashina? Akalar, izvoskan rayoni 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Oppoq svetda, tushunmadim. Prostoy. Prostoy bu, akalar, g'ir prostoy ekan bunis. Mana haligi nimadan ruchnoy akalar, aynilarni ko'tarib tushirishlar. Kelaskach bundaki? O'tib ko'rsatib qo'yadi. Bu tomonda meydana tubkasi bor ekan mashinangiz-a? Xo'p. Kapotda? Kirilosida? Karniz tagida? Ha, karniz tagida. Tagida keyin nar tomon karnizida ham kelaskasi bor ekan mashinani. Motor xadovoy korobkaga javob bergan. Ruxsat yo'qmi? Oladi, minadi. Dokumentnomingizdan? Gap yo'q. Navbatdagi sen dehqondan bo'lyapti. Mana sizlarga toza dehqondan mashina. Ruxsat yo'q ekan, oladi, minadi deyapti. Gaz qo'yib qo'yishgan, sezonatlar holati yaxshi. Yo'q, yemaydi uka deyapti. Garantiyasi bor. O'zi meni buyurgan mashina deyishyapti. 4 ta balon holati. O'rtacha holatda. O'ta eski emas, o'ta yangi emas. Tarifkalari bor. Endi salonga qaytsak, egasi aytib o'tdi-ku, prostoy mashina deyishdi. Alinonimlari bor, chiqollari joy-joyida. Savollar akalar, akkuratni holatda. 270 ming yurgani bor. Tablo yozamiz, boy aka bu. Yozadi-a? Yil 2009 edizmi? 2009 deyishgan akalar, salonlari lekin akkuratni chiqdi holatda. Elaga nisbatan qaro yaxshi bo'lsa, mashinaqa yaxshi turadi-da mashina. 270 ming probegi ham bor. Keyin tablosi ishlar ekan, hozir yozar ekan. Orqasi 65 ta temir metan gazi bor. Hali kulich kulcha bo'lsa kerak bunda? Yo'q, ular. Ular yo'q. Nech pul yo'q aka buni? 3500 kamini qilib berasiz. Qancha qildi bermadingiz? So'rab turishdimi? Endi. Agar hozir kelishdi, ochir, ya'ni rasman olib chiqmadi. Pul ozgachi, variantmi, bankmi? Yo'q, naqd. Ishlariga faqat. Aytib qo'ying nomeringiz. Naqd sotiladi. Aha. Nechili nomeringiz? 93-li. 250. 260. 1060, ha? Charchang. Akalar, davom etyapmiz, egalardan yurib so'raymiz. Buni egasi hozir ham borib ketib qopti. Ichida egasi yo'q. Sizlarmi bu? Qo'shib ketaveryapmi? Tarixi bilib ketsam-chi mashinangiz? Yilichi. Akalar, ma'lumot o'rnida bilib qo'yinglar, 2008-da Anjon mashina bozorida akalar 3.5 ming deyapti. Besti bu. Polyuks ekan-a bu. Gap yo'q. Charchang. Xo'p, sizlar mashina kim mashina? Bizdan. Qo'shib ketaveryapmi buni? Nechchi yil? 8. 2008 salon charchasim. Akalar, Stalnoy Svetlik 2008-yil ishlab chiqarilgan ekan, navbatdagi mashinamiz. Kraskasi bo'lmaymi aka buni? Kirillar gapir. Qaysi tomonda? Mo tomonda. Akalar, kirillosida hamda kapotda mashinamizning kraskasi bor. Yil 2008. Qayerda mashinasi aka bu? Xonobodda mashinasi. 4 ta balon holatdagilar yangi holatda. Ko'pam munobdi o'zi qo'yganiga soqolchilari ham ketmagan. Motorga javob aka buni? Rasvoti yo'q. Yog' yemaydi. Akalar, yog' yemaydi, rasvotlari yo'q. Gaz qo'yib qo'yishgan 65 talik. Hali VT akkumulyator ham qo'yib qo'yishdi. Tayrovkalari bor, shunga qilinmagan. Yaxshi. Dokumentlarga javobmi? Javob, bejavob. Dokumentlarga javob. Gen nima? Afarmit 250 ming yurgani bor. Akalar, dokumentiga libo'y xonasi gaplashamiz deyapti. Xolasin gen, xolasin afarmit. Hali ham 500 dollar ham nomiga o'tkazib olish, ha? Narx-navo tushgani yo'q, hurmatli obunachilar. 500 dollar o'sha narx-navosi. Bu nasiyasi ham bor. Hozir naqdini ham so'raymiz unda. Gap yo'q. Bank tanlashtirmasan, ha? Bitta ochib bering, boyaki orqasini buni. Akalar, xolasin pulozlarga nasiyasiga ham gaplashib beramiz deyapti. Naqd pulga arzonroq ham qilib berishar ekan. 1500 puli borga 1 yilgacha uka bank tanlashtirmaymiz. O'g'zaki o'zaro kelishuvga savdo qo'yamiz deyapti variantga. Hali videolarga olishib, nima qilish kerak o'zlarga? Ha, ha. Ishonmagan joyiga. Bejavob. Gap yo'q. 65 talik temir metan akalar. Pollari ham yaxshi. Akalar, yaxshi holatda yiliga nisbatan 65 talik temir metan gaz baloni. Surog'ingiz ko'p ekan bunga hali-ki? Bor. Bora surog'ingizsa. Xonobodda mashinasiz buni? Ha. Akalar, Xonobodda mashinasi. Yaxshi. Xo'p. O'sha gap 1500 pul borga variant. Mingan balolar. Bu mingan gaplashaveramiz. Akalar, ko'ryapsizlarmi biratlar? 1000 puli borga 1500 gaplashaveramiz. Endi 1000 puli borga berib yuboramiz deyapti. 1 yilgacha-da. Naqdgacha. 3400 kamini qilib berishyapti. Ya'ni oluvchi qancha qildi boyaki buni bermaganingiz? Endi keldik. Hozir keldingiz. Oluvchi o'lmadi. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94lik. 560. 60. 66. Charchamang aka. Akalar, bosib so'rasizlar mana sizlarga navbatdagisi libo'y dokumentga kelishamiz ekan. Narxini ham, pulini ham libo'y xonasiga kelishib olar ekan.
Bulas tayyor mashina. Aliyuz aka, Aliyuz deb yozing. Buni egasi bormi ukam? Assalomu alaykum. Sizdan shu mashina? Xo'sh ketaveraman buni. Nechchi yil? 2010. Lyuks shakliga bu? Kansa nechchi? Bor. Bor-a? Ishlaydi. Ishlaydi. Gap akalar, ana sizlarga lyuksdan sekin-sekin akalar navbat kelyapti. Hali bu yerda beslar lyukslardan juda ham ko'p. Bu birinchi akalar besda lyuksdan bo'lyapti. Yil 2010 ekan, stalnoy svetda. Aytib o'tib, uka konditsioneri ham ishlaydi, javob deyishyapti. Kirasgach bundaki? Kirasi 20%. 20%. Shilingan joyi sepilgan. Shilingan joyi. Qayerda mashinasi o'zi bu? Shahardagi. Andijonlik. Andijon shahrining mashinasi 20%ga kiraskasi bor edi, seyf qo'yganimiz deyishyapti. To'rtta buni holati yangi, qo'ygani ko'p bo'lmapti hali. Metanga sunovga qilib qo'yishgan. Motor chaki? Motorini qilib qo'yibdi aka. Qilingan motor. Gap yo'q. Ana, marolar yaxshi. Nekalar motor xadovoy korpiga javob deyishyapti. Puldan bor. Gap yo'q. Ana salonlari. Pul tumul hammasi joy-joyda. Linonim qilinmagan, chixol qo'yib olasiz o'zlar hurmatli o'g'onlashlar, o'zlarga yarashasini yoqadi yonini. Pravik qancha edi bunaki? 315 ming yurgani bor ekan. Hamda polik tashab qo'yishgan. Yaxshi, eshiklarimiz polik lyuks holatda. Tushunarlik. Yaxshi holatda. Chistiy, akkuratniy kelgan mashina. Ko'ra olasizlar. Banag'li patologlarga ham ko'chalar yaxshilab qo'yishibdi, stokalarni olib chiqilgan. Mashinalarni ruxsat qo'yishibdi. Tushunarlik. Temirbetda shaffof akalar metan qo'yib qo'yishgan. Pollari holati yaxshi. Polni salon magnitofonni ham sunovga qilib qo'yishgan ekan. Общий kraskasi qaytarib o'tyapman, 20% kraskasi bor ekan bu yerda. Hadavoy korobka qilingan, motor qilib qo'yishgan. Xullas tayyor ekan, minishga buni aka. Garantiya beriladi, xudo xolasa mashinaga. Nech pul deyapsiz? 3700 dan o'tib beramiz. 3700 kamini qilib berasiz. Akalar 3700 dollar kamini qilib berishyapti. Qancha qildi realni olish bermaganingiz? 33 berishdi. 3300. 3300 ga sotishmabdi. Variant bank. Kelishamiz. Kelishamiz. Gap akalar. Qancha pul barga berasiz? Men 1.5 million pulim bor. 1 yilgacha. Akalar, 1000 puli borga hurmatli obunachilar nasiyaga savdo qilib berishyapti, variantga. Bankda aralashtirmaymiz uka deyshapti, yoqtiryanki. Bankda aralashtirmasan uka, 1000 puli borga 1 yilgacha nasiyaga savdo, akalar, mana. Cho'ntagingizdagi pulga qarab akalar olaverasizlar, 1000 berasizlar, xolasizlar 6 oyda olasizlar, 1 yilgacha uzib qo'yasizlar. Pul olib qolsa, cho'yib zo'rmaysizlar, to'g'rimi aka? Ozroq tushadi. Nomerni aytib qo'ying. 90-li 268 00055 raqamlariga telefon qildilar. Gapi aka? 2008. Qaysi biri? Mana. Narxi qancha 2008 dagi? 3200 dan o'tib beraman. 2008 3200 kamini qilib berishyapti. Ichkarida bencha savdo ketyapti shekilligi bunga. Sheringlarmi? Yaxshi. Nomer bitta aka, ikkalasiga. Bitta telefon nomer, unga ham, bunga ham. Qarchimi aka? Xo'p bo'ladi. Qizil degasi yo'q. Nechchi yil? 15. Hozir qaysi biri? Hozir. 15 mi? Akalar 2015 ekan sizlarga. 117 ming probegi bor. Toza mashina 2015 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Lyuks konser ekan-da bu aka? Lyuks konser 89 dan bo'lyapti, hurmatli obunachilar. Mana. Motorlar yaxshimi aka bunda? Hadavoy korobka. Probegi ham halol deyapsiz. 115 mingmi? 115 mingmi aka, o'zining halol radnoy probegi. 117 mi? 2015 deyli. Kraskasi bormi yo'q buni? Toza mashina. Akalar, balonlari ham holati yangi holat, to'rttasi bir xil. Kraskasi kesaklar toppa toza mashina. Evet, jigari nima gap voy? Hani salonlari yaxshi. 117 ming probegi bor, poliklari bor, loni qilingan, sinamiz chixollari yo'q. Gaz qo'yilgan aka bunga? Gaz bor. Akalar 65 talik mashinamizni temir metan gaz qo'yib qo'yishgan. Zapaska uni ishlatgan birgalikda pollari ham yaxshi. Yili yarashay, nima kerak 2015 mashina. Yili oxirgi paysalardan pashdi. 2017 chiqqanda oxira? 2017 chiqqan buni 2018 ham bor bular. Buni sizlarga 2015. Xo'p, nech pul deysiz aka buni? 5200 ga beraman. 5200 kamini qilib berasizmi? Kamini chiqib. 5200 kam bor. Qancha qildi bermaganingiz bozor? Realni oluvchi. Yani bugün çıktı bu. Bugün çıktı. Hmm. Sorab turishdi lekin, ha? Yaxshi, nasiyachi, plusslar aka. Kelishamiz, telefon qilsa kelishamiz. Nasiyaga savdosi bor. Akalar, nasiyaga savdosini qilib berishyapti. Yili yangisidan so'raganlarga rasxoti yo'qidan so'raganlar. Akalar, mana sizlarga yangi akalar toza mashina kraskalari ham tozagan, to'rtta balon yangi. Nasiyaga savdosi bor. Telefon qilsanglar ma'lumotni aytib o'tadi.
kamida qancha pul bor tilmoqchisiz endi aka? Bir 500 pul bor ham tilmoq bo'lyapti, unda aytib qo'yapsiz, qilishversin deyapsiz. 1000 pul bor qilamiz. Kamida 1000 pul bor. Akalar kamida 1000 dollar pul borga nasiyaga saboq qilib berishyapti. Nomer 8-i aytib qo'ying. 88-lik. 983. 1232 charchamaga. Hop, jigar nima gaplar? Charchamasizmi? Sizlar barcham baqot. Aka, yaxshisizlar. Hop. Hop, akalar, moshina bozorda nasiyaga savdo qiluvchi ham akam bor, keyin naqd pulga ham arzonroq beradigan akalar bitta akaxonimiz bor. Hozir moshina haqida ma'lumotni aytib o'tadi. Charchamasizmi jigarim? Xalq xizmatida. Siz arzonaga chiqaryapsizmi, sotyapsizmi ish qilib? Arzon. Yaxshi, nechchi bo'lsin deydi? 2009. Ancha shaharda moshinasi kelasizmi? Ha, o'zimiz nomimizda. Aha. Dokument o'zimiz. Aha. 3.5 ming kamanaqa beramiz, bemalol telefon qilish orasin. Kraskasi 3 joyda pitno bor, keyin bitta eshik polni. Aha. Gazlari bor, motorlari o'ta zo'r. Hadovoylari zo'r. Rasxod kerakmi deymiz endi aka bunga? Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Shu tayyor mashina. Akada, rasxod yo'q ekan, tayyor mashinaga garantiya bor deyshyapti, faqat shu tayyorlovkasi yo'q ekan. Balonlar holati yaxshi. Savollarni bir qator ko'rsatib qo'yaylik endi mana. Aka qancha pul berib yaxshi bu nasiyaga? 1000 dollar Allohdan pullaysa 413 ming. Akada 413 ming prebegi bor, aytib o'tyapti aka 1000 pul bersin. Qolgan qismini 1 yilgacha oy-moy bo'lib to'lashga savdo qilib tashaymiz deyshyapti. Rasxodlari yo'q ekan. Kraskasi qanaqa edi buning? Kraskasi aka 3 joyda jichana pitnos bor. 3 joyda. Old eshigida bor, xolos. Agar 3 joyda pitnos bor, keyin mana shu old eshigida kraskasi bor. Yaxshi. Tochka finish qancha edi buning? Bo'lishi? 3500 kamini qilib berasiz undan ham? Agar 3500 dollar kamini qilib berishyapti. 15, nechta pul aka 15? 4.5 ming kamini qilib berasiz. Kraskasi qanaqa buni? Bitta krilosi bor, xolos. Akalar, qaranglar, 15 ta bu yoqda, endi unisi lyuksda, bunisi qanaqa endi bu? Bu ham lyuks, konsentri bor. Konsentri yo'q. Bitta ko'raylik-chi. 2015 aka, bunisini u mashina qaraganda arzon aytyapti, hozir ko'ramiz. Lekin mashina toza edi. Probegi mavzida buniki bes konditsionerigana bu aka. Bes konditsioner gazlari bor. Gazlari bor, bes konditsioner. Motorlari o'tadan. Qayerda edi aka buni kraskasi? Bitta shkrilo. Mana shu yerda. Olgan joy toza. To'rtta balon yangi ekan, holati. Shahar mashinasi bu? Yo'q. Mana vaqtimi, Xo'jaobodning mashinasi. Agar Xo'jaobodning mashinasi dokumentlarga javob deyishyapti. Tushunadi. Probegi qancha edi boya aka buni? 300 ming atrofida probegi bor. 347 ming mashinamizda probegi bor. Mana uning poliksida chexol hammasi joy-joyida. Akalar, yaxshi. Lyuksdan lekin shu bes konditsioner. Nech pul degandingiz? 4.5 ming kam bor deganmidingiz? 4.5 ming kamini qilib berishyapti. Bu ham shu gapi, 1000 pul borga berasan nasiyaga? Beraveramiz, achchig'imiz. Akalar, bunisini ham 1000 pul borga nasiyaga savdo qilib yuborishyapti. Siz achchig'ingiz chiqarish kerak ekanda, unda 500 ga beraverasiz keyin. Gap yo'q. Yana chi bormi, bo'ldimi yo? Yana bor, telefon qilishaversin. Telefon qilishaversin. Yo'q, aloqaga chiqsam 5-6 natijalar bor. Gap yo'q. Xo'p, endi obunachilarga biroz gap so'z aytib qo'ying. Akamga omad, like, podpiskalar bosib turinglar, har doim kuzatib turinglar. Aliyuz nomerali. Gap yo'q. Telefon qilsanglar aka, ismlari Oyatulloh aka, Oyatulloh aka o'zlari mana shu yerda bozorda. O'sha gap hurmatli obunachilar, 1000 pul borgan narsa, naqd pulga ko'ryapsizlar, yili oxirgi yubskalarga ham arzonroq berishyapti, bosaverasizlar. Aytib qo'ying nomeringizni. 91-lik. 91-lik. 173. 87. 87-lik raqamlarga telefon qilinglar. Gap yo'q aka, charchamang. Bitta ashida oppog'idan bordi, shuni ham qo'shib qo'yaman degan. Qo'shib ketaymi? Nechchi buninglar? 14. 2004. Akada 2004-yil ishlab chiqarilgan ekan navbatdagi mashinamiz. Qayerda mashinasi aka bu? Jaloqdi mashinasi. Dehqonchilikmi? Gap yo'q. Nomingizdan mashina dokumentlari? Akalar, o'zlari nomlarida dehqonchilik Jaloqodan kelishibdi. 2004-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq svetda. Kelasiki? Kelasiki polni o'zim qo'l bir qator asmis. Ha, qilib olganmiz o'zingiz. Gap yo'q. Strashin kaltagi yo'q ku, lekin polni o'zim nima qilib olganman deyapti. Kelasiga qilish o'yin ekan. Ana salonlari. Rola qo'yib qo'yishgan ekan, hurmatli obunachilar. Mening poliklari bor, sizning chexollar joy-joyda. Deflektor, miflektor. Endaki bularni sami gilanisi, endi probegini so'ramay qo'yaveray, motorda aka, hozir kunda. Motorlar yangi bo'lgan, hadovoy motor korobkasi yangi bo'lgan. Hadovoy motor korobkasi yangi qilib qo'ydingiz. Rasxodi yo'q. Rasxodi yo'q. Gap yo'q. Nechta pul deyapsiz aka, buni sotishga?
3000 kam bor aka. 3000 kamiga berasiz. Akalar, naqd pulga 3000 qo'yishdi, ana shundan ham kamini qilib berishyapti. Ulka hamma yo'g'ini tayyorlab qo'yganman, dehqonchilik dokumenti o'zimi nom deyapti. Tayyorovka, payrovka qilib qo'yishgan. Oladi, minadi, toza dehqondan mana. Yaxshi. Jalag'ovdan mashinasi yuydingiz buni? Jalag'ovdan kelishgan. Ana. Gazlari bor buni. 65 tali termetdan gazlar qo'yib qo'yishgan. 75 talimi? Aka, kattaroqdan qo'yib qo'yishgan, 75 tali 300 km/gacha bosib o'tyapti. Aka, qarang, bozorda realni oluvchi qancha qildi bermagansiz? Bermagan demak, 2.5 ming. 2500 ga bermadingiz realni oluvchiga. Ustiga yurganiga berasiz. Akalar, 2500 dollarga berishmayapti, ozgina qo'shganiga beramiz deyshyapti. Akalar, menimcha bozorda eng arzon Matiz meni videomda, agar faqat vahima qolmaysizlar, aynan meni videomda eng arzon Matiz mana shu bo'lyapti. 2.5 mingga bermayapti, jicha qo'shganiga berishar ekan. Balki bundan ham arzon bor, hurmatli obunachilar. Teparoq yursam 1000 dollarga ham naqdligi Matiz bor, lekin akalar, hozircha meni videomda eng arzoni mana shu. Nomeringizni aytib qo'ying. 88 983 22 24. 983 22 24. Narsaga nima deb qo'ying? Ishtiraga faqat, ertaga arzon qilib beryapman degan gap yo'q, charchamang aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shu joyda sizlar bilan akalar xayrlashib qolaman. Ukalar Muhammad Ali bo'ldi. Aliuz kanal admin akalar, qo'limdan kelgancha akalar egalaridan, dehqonlardan nasiyaga naqd pulga mashinalarni, syomkalarni akalar qilib qo'ydim. O'sha gap akaxonlar, sizlardan endi paddeshkani kutib qolaman jigarlar. Maksimal tarzda ukalarga layk bosib qo'yinglar jigarlar. Qiziqmasa, kanalga obuna qo'yinglar akalar. 150 ming obunachi bo'lishimizga bor yo'g'i 3000 2000 odam yetishmayapti xolos. Sizlardan tirs-tirs paddesh ukalardan dirsillatib boshqa bozorda zor qilib mehnatini qilib berish. Issiqqa, yomg'ir, sochinga, quyoshga qaraymayman akalar. Nima bo'lsa ham rivojlanishimiz kerak, odamlarga foydamiz tegish kerak. Xizmatlarda ukalar bo'ldi, Muhammad Ali, Aliuz kanali. Ey arzolar bizda. Bosinglar, voy!